Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, obunachilar, mehmonlar. Namoz yaxshi kelibsizlar. Bugun 16-oktyabr sanasi bilan Qarshi mashina bozori Matizlar qatoridamiz. Qo'llagingizcha Matizlarimiz qarshi harakat qilamiz. Arzon qimmatlari, yil yangi eskilardan. Xudo xolisa, kanalimizga yangilar obuna bo'lib qo'yinglar, like bosib, fikrlarni kommentariyda kutib qolamiz. Xato va kamchiliklar uchun oldindan so'rab qolamiz. Mana biz videoga ketdik. Matizlar qatoridan 2005-yil ishlab chiqarilgan oppoq rangdagi Matiz chiqdi. Metan gazlari tayyor ekan. Mana 3 poshli Matiz rullar gidravlika. Mana shu holatda turibdi mashinamiz. Qarshi mashina bozorida dalollari yurgan ekan. Yana xizmat qiladi. Oldi shofyor bilan shofyor oldidagisi sizga foydalanuvchi elektrichka probegi 621 000 bo'libdi. Chexol polik yaqilingan, polik yo'q, chexollar bor. Yaxshi, Matiz qo'moqchi bo'lganlar bo'lsa, ko'rar aslida. Nechmi metallari ham bor. Mana egasi. Pulni nechta so'rayapsiz aka? 35 million. Bozor narxi qimmatmi? Xo'z keldim hozir. Ha, xo'z keldingiz-a? Nechta qilib beramiz endi uni? Kelishamiz endi. Kelishib beramiz-a? Ha, kelishamiz. Bo'ldi. Telefon nomeringizni berib qo'ysangiz? 97-lik. 911. 4515. 4515. Mashinaning xarajatlari yo'qmi? Bor. Nima qilish kerak xarajat? Nima xarajat? Rushna to'g'irlash kerak. Rushna to'g'irlash kerak, ha? Ballar ham sal ketdi-a balonga. Bo'ladi, bo'ladi. Yo'q taraflar. Ha, bo'ladi. Kraskasi qanday buni? Polni bo'lgan. Polni bo'lgan, ha? Asfalt bo'lgan. Ha. Bo'ldi. Do'stlar, mashina ma'qul kelgan bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Demaloq kelishtirib beradilar aka. Do'stlar, navbatdagi Oppo Matizimiz chiqdi. 2009-yil ishlab chiqarilgan MX variantdagi Matizimiz 3 poshillik, propallar bor ekan, 3 beshtalik. Yangi fiskadagi propallar qo'yilganman deyaptilar. Mana motor holatda ishlab turibdi. Mashinani ko'rib ketaveramiz ekan. Balonlari yaxshi holati. Kraskalar qanday aka? Adam o'zinikimi? Ishlari stiklopadomli oddiy, простой variantda 233 000 probeg yuribdi. Magnitofonlari, chexol poliklari hammasi joyida ekan. Orqalarini tonirovka qilib qo'yibdilar. Orqasini ochsam. Hozir ochib ko'rsam orqasini. Matiz olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, ko'raverasizlar. Kraskasi radnoy. Propallar qo'yilgan. Propanni avval ko'rsatib o'tamanda. Bagajni qayerdan ochaydik? Bagaj bitta ochib bering. Pastami, pasta edimi? Bilmasa? Kaltni ochasiz. Ha, bo'ldi, ochib bering. Bitta propanni ko'rib qo'yaylik, bagajlarni. Mana bagaj holati. Mana tabletka propanlar qo'yilgan. Nechta yuryapsiz propan bilan, zapravka bilan? Bitta. 630 km. 630 ta? Mana deysiz. Mashinaning xarajatlari yo'qmi boshqa? Xarajat umuman yo'q. Motorda, adovat korobkalar yaxshimi? Yo'q, hammasi bor. Bo'ldi. Javob ha mashinaga? Yo'q, o'zim minganman. Mashin hamma joyi toza. Bo'ldi, yaxshi. Faqat haydash kerak. Bo'ldi. Qancha qilib berasiz aka buni narxini? 5000 so'raysiz. 37.5-28. Yana kelishtirib beramiz, ha? Chotki narxi qilib beramiz, ha? Do'stlar, mana Matiz yoqqan bo'lsa, propani bor.
Gördüğünüz gibi öyle. Telefon numarınızı verip koysanız? 97'li. 97'li. Aha. 677. 677. 0277. 0277. Katta rahmat, sağ olun. Bozor siz. Matisiga. Do'stlar, navbatdagi Oppo matizimiz chiqdi. 2010-yil ishlab chiqarilgan ekan. Matizimiz prosto variantdagisidan. Ko'rib o'tiramiz. Hop, toza benzinda ekan-a. Propan gaz metalni qo'yilmagan-a. Yaxshi. Kraskasi qanday mashinaning? Mashinasi. Balon holatlari. Qayerda bor dedingiz? Karnizda. Karnizda bor-a, faqat. Yaxshi. Bozor narxi qildimi? Ko'rinishlari mana. Probegi 81 ming, 81 ming yuribdi probeg. Magnitofonlari bor ekan. Poliki yo'q. Shixonlari ham o'zining radni turibdi. Yaxshi. Bagaj bitta ochaylik. Bagaj o'sha do'stdan ko'rinadi. Yaxshi. Mashina xarajatlari bormi? Harajat qilinmaydimi? Bagaj holati nima? Ko'rasiz. Yaxshi. Nechta so'rayapmiz narxini? 46. 46 million. Yana kelishamizmi? Telefon nomeringizni yozib qo'ysangiz? 91. 91lik. 461. 461. 76-70. 76-70. Bo'ldi. Variantni ham qilib beramizmi bir yarim puliga? Agar chiqsa. Ha, ko'ramiz, gaplashamiz. Gaplashamiz, ha? Bo'ldi. Katta rahmat, bozorni bersin. Charchamang. Matiz yoqqan bo'lsa, mana do'stlar, ko'rdinglar, bemalol aloqa ichib ko'rasizlar. Kelishtirib beringlar. Do'stlar, Matiz navbatdagisi, hamma xususiyatdagisi 2010-yil ishlab chiqarilgan benzinda gazda qo'yilmagan gidravlik rul, 3 poroshli Matizimiz. Tepada mana shoxlari bor. Xo'p, ichki ko'rinishi. Probeglari 184 ming probeg yuribdi. Magnitofonlari hammasi joyida, o'zini radno chexovi, poliklari bor. Magazinni bitta ochib ko'raylikchi. Oldi stikli pajamniklar, elektrichki. Orqada mexanika bo'lib turibdi. Matizimiz. Ochilgan ekan. Mana shu holat. Mashinadan holat. Kirillosini ko'raylikchi. Mana kirillo holati. Kraska ham sepib qo'yishdim deyman. Ikkita diskasi. Aka nechta so'rayapsiz mashinaga? 14 million. Kraska yo'q mashinada. Kelishib beramizmi? Kelishib beramiz. Xarajat yo'qmi mashinada? Xarajat yo'q. Yaxshi. Telefon nomingizni berib qo'ysangiz bo'ldi. 99 709 7111. Bo'ldi. Rahmat, sog' bo'ling. Mana shu matizni ko'rasizlar, yoqqan bo'lsa, ma'qul bo'lsa.